Assalomu alaykum, hurmatli tumanimiz aholisi va fuqarolar. So'nggi yillarda mamlakatimizda aholi, shu jumladan xotin-qizlar va yoshlarning ijtimoiy himoyaga muhtoj. Turmush sharoiti og'ir, ishsiz va kasb-hunarga ega bo'lmagan huquqiy va ma'naviy psixologik qo'llab-quvvatlashga zarurati bo'lgan fuqarolarga davlat tomonidan manzillik ko'maklashish bo'yicha mutlaqo yangicha tizim joriy qilindi. Muhtaram yurtboshimizning 2021 yil 29 noyabr kunidagi O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 27 sonli farmonning tasdiqlanishi jamoat xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi ishlarni xalq manfaatiga xizmat qilish tamoyili asosida tashkil etishning mutlaqo yangi mexanizm va tartiblarini joriy etilib, davlat organlarining jamoatchilik tuzilmalari bilan o'zaro maqsadli hamkorligi yo'lga qo'yildi. Jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha yaxlit tizim shakllanganligi, huquqni muhofaza qiluvchi organlar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda bir qator samarali ishlar olib borilishiga qaramasdan, joriy yilning o'tgan 3 oyi davomida tuman hududida jami 13 ta turli ko'rinishdagi jinoyatlar sodir etilgan. Jumladan, jinoyat qidiruv yo'nalishi bo'yicha 10 ta iqtisodiy jinoyatlar bitta sodir etilgan. Jinoyatlar moddalar kesimida tahlil qilinganida, firibgarlik jinoyati 3 ta, o'g'irlik jinoyati 3 ta, tan jarohati bilan bog'liq jinoyatlar 2 ta, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasi 1 tani tashkil qiladi. Xususan, tumanda sodir etilgan jinoyatlarning aksariyati, ya'ni 7 tasi yoki 53.8% tumanning Bandixon, Bektepa va Obukor mahallalari hissasiga to'g'ri keladi. Bundan tashqari, mas'ullar mahallalarga tushib ishlamaganligi, muammolarni o'z vaqtida aniqlab hal qilmaganligi oqibatida joriy yilning 3 oy mobaynida 9 ta yoki 49% mahallalarda jinoyat sodir etilishiga yo'l qo'yilganligini ko'rish mumkin. Kelgusida jinoyatlarni jilovlash, huquqbuzarliklarni barvaqt profilaktika qilish borasidagi ishlarni yanada jadallashtirish, hamkorlikni to'g'ri va samarali yo'lga qo'yish orqali jinoyatlarni tubdan kamaytirish maqsadida tumandagi barcha mahallalarning kriminogen vaziyati va aholi sonidan kelib chiqqan holda qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan. Bu orqali har bir mahallalarda huquqbuzarlik sodir etilishi yuqori bo'lgan obyektlar, ya'ni bozorlar, ko'ngilochar joylar va boshqa joylar, jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan shaxslar, ya'ni ishsizlar, tibbiyot hisobidagi shaxslar va boshqa shaxslar toifaga qarab ajratilib, jinoyatlarni jilovlash bo'yicha aniq chora-tadbirlar belgilanib, tun-kun profilaktik ishlar olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, sizlarni kelgusida jinoyatlardan jabrlanib qolish ehtimoli yuqori bo'lgan jinoyatlar, ya'ni oxirgi vaqtlarda juda ko'p uchrayotgan firibgarlik jinoyati bo'yicha har xil aldovlar qurboniga aylanib qolmaslik, ayniqsa plastik raqam kodlarini begona shaxslarga bermaslik va o'g'irlik jinoyatdan saqlanish maqsadida mol mulklaringizni qarovsiz qoldirmaslik, yashash xonadonlaringizni hamda savdo obyektlaringizga video kuzatuv kameralarini o'rnatish choralarini ko'rishingizni tavsiya qilib qolaman. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan qabul qilingan farmon ijrosini ta'minlash maqsadida mahallabay, oilabay, xavfsiz hovli va fuqarobay tizimlari asosida yaxlit boshqaruv va uzluksiz nazorat qilish mexanizmlarini joriy etish, ichki ishlar va boshqa davlat organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash borasidagi faoliyatini samarali muvofiqlashtirish orqali tumanda tinchlik va barqarorlikni ta'minlashni asosiy vazifa qilib olganmiz. Shuningdek, tuman hokimligi, huquq-tartibot idoralari boshliqlari va ularning o'rinbosarlari qizil va sariq toifadagi mahallalarga shaxsan mas'ul etib biriktirilib, ular har kuni 1 soat jinoyatchilikning ahvolini tahlil qilib borishi tizimi yo'lga qo'yilgan. Hisobotim yakunida ta'kidlashim joizki, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishda zimmamizga yuklatilgan vazifalarning bekam-ko'z o'z vaqtida va sifatli bajarilishini ta'minlaymiz. Bundan buyon katta mas'uliyat va javobgarlikni his etgan holda tun-kun xizmat qilib, prezidentimiz va xalqimizning ishonchini oqlaymiz deb ishontiraman. Bu tadbirlarni amalga oshirishda tizimning imkoniyati hamda salohiyati yetarlidir. E'tiboringiz uchun rahmat.